Assalomu alaykum hurmatli obunachilarim, Nedvijimiz kanalimizga xush kelibsiz bratuxlar. Biz endi sizlarga kottejlarni sotmoqchimiz. Toshkent tumani Bo'stuvda joylashgan, Pusta shundan 3 km o'tgandan keyin bratuxim Apetrnast rayonini sotib olishimiz kerak ekan, akajonim. Endi sizga uylarni bitta-bitta ko'rsatib beraman, ato mundoq qarab olsangiz ham bo'ladi. Bu endi bitayotgan uyimiz, biz turgan uy, bitgan uy, uni ichkarini ko'rsataman akajonim sizga. Ketdi aka. Ha, bozordagi bir atoqalarim, uyimizdan endi sekinchi kurramiz. Ha, aytgandek, bizda de podvolam bor, sklad qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Uyimiz premyerda mana shunday holatda bo'ladi, akajon. Hamma kommunikatsiya sistemalarini qilib beramiz, elektronik elektronika bor. Pastdagi topgan rasmlarni ko'rasiz. Uyni xuddi shunaqa holatda sizga topshiramiz, akajon. Xullas, akajon, kottejlarimizdan ko'rinishi premyerda mana shunday holatda bo'ladi. Bemalol bu uylarni bizda uyingizga chetki rayon qo'ysangiz bo'ladi. Xullas, garodogimizdan uyimizdan ko'rinishini oxirida eslatib o'taman, bratog'a. Ha, aytgandek, profil nomerini pastda qoldiraman. Bemalol telefon qilib chiroyli narxda aga qilsa bo'ladi aka jonim.